Assalomu alaykum rahmatullohi. Nima bo'ldi? Tokdan muammo chiqdimi? Elektrik chaqirib sizlar. Yuragimni ezar bir savol. Aha. Alam yutaman. Yevohmaq meni endi tokdi ham alam yutasiz be, to'jimni. Rudi tok hamma narsa bor, muammo nimada o'zi? Afsus meni tushunmaysan. Yo. Ya'ni figasi be, nimaga tushunmas ekanman? 3 yillik stajim bor mana elektrikchida. Ye. Nega seni seva beraman? Mana bolam bor. Kitta. Xotinim ham bor. Mana peregoy mashdan bo'pti-da o'zi Rayhon opa. Zulmat menga bu dunyo sensiz. Opa, mana yo'ldan urmaydi opa sizga. Mana bolam bor. Tak plus botdan bo'z. Nima lega? Yashonamga yozilgan xasimman. Opa, men sizga yana bir marta aytaman. Menga vaqt qiz emas, peshingizda nima yozilgan, nima bo'lgani, vaqt shuma. Bo'l, men ketdim ishlagan bo'ldi. Bo'l. Aba, normal ya. Jindile yu. Aylar ya, fazla yu getti. Ay, opulman diyo. Ulan, ben o kovrar ki. Bir, iki, üç. Dört, beş. Hey, Sardar! Ne dünkü yıkır götürsün? Koştum baka diken bolan sağındım. Yakşı bolan ya. İki de çatmadı. Yok ya alışmadı. Oy, izin izin aşı kodum. Vurma ya. Azı kuru kedi. Azal. Kızım var mı gülü? Güzelden geliyor lan kodum. Kim bana? Ben bana. Sizlarga sumka olib berasizmi? Ha, maska sumka olib beraman. Hozir o'tib. Voy nima? Siz hozir yugurasizmi o'g'rining orqasidan? Ha, o'g'rini o'qib kutib turing, hozir ketib. Voy nima? Ismingiz nima? Ismim Sardor. Hozir o'tib kutib turing, hozir ketib. Sardor qayerda turasiz? Mana mana shu mahallada turaman. Hozir kutib turing, olib kelay, sumkangiz ketib qoladi hozir. Voy nima? Rostdan sumka olib berasizmi? Yo'q, endi men siz sumkangizni olib kela olmayman, chunki o'g'ri ketib bo'ldi. Endi biz siz bilan o'tirib, mana va sizning hayotingiz haqida gaplashamiz. Mayli, gaplashamiz. Mahallani juvaklari. Yo, Sardor. Yo, Ibo. Qallasan, nima gap? Havo qalla. Ketdim magazinga boraylu. Ketdim. Yo, Pablo, brat, sigaret berib yuboring. Faqat qarzga. O'zi qarzlaring ko'payib ketdi. Okey, bizda qarz faqat ota-onadan. O'llaring bichli. Rahmat, brat. Yo, nega freestyle? Davay. Hozir chiqadi dumalo, anu qizi basharasi yapalo. Keldi, keldi, keldi. Yo, ko'tarilamiz ertami kech. Hozircha esa bizi bitch. Yo, Sardor, bilasanmi, bu bizning territoriya. Yo'g'i hech kim qila olmaydi monopoliya. Ey, yoqalaring! Pop-top, ketdi. Bu oiladan zo'r yashash kerak. Nima dedi? To'g'ri. Wow. Wow, wow, wow. Zvonok. Wow. Mama radnaya. Alo, hoji. Bo'ldi, hozir yukiraman. Bo'l, 5 minut. Adam ketmay, faqat hozir kiraman. Yo, yo. Mana chaqirishdi. Pravilo tarozda ko'rishamiz. Sardor aka. Qizingiz bir sum puli qolmadi yonida. Voy, mana qizim bir sum puli qolmadi dedi. Men bugun ishlatishimga yetadi. Anaqa. Qanaqa? Zo'r bitta oyoq kiyim ko'rdim deb qizingiz kelsa rosa yarashadi. Mayli. Unga ham beramiz. Ma. Chiroyli bo'lib yursan, mana ju. Salonga pul bermaysizmi? Beraman. Mana, saloningga. Xo'p, salonimga berdingiz, hamma narsaga berdingiz. Yana pul bering. Menga qara. Nima men senga postoyanni pul berishim kerak? O'zimda qolmayapti-yu, sado shunaqa qilmagin. Voy, voy, bo'pti namuncha. Erim oyligini olsa qaytarib beraman pullarni. Qattan eri oyligini oladi, shipatres bo'yatibdi. Nima? Million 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 kerak. Million million million.